Kelinni kuyov avtobusdan olib tushib, Gushenkaga olib kirib, o'sha nikoh kechasi bo'layotgan ishda hech esimdan chiqmaydi. Mana shu bu boladaqa yosh bola edim. Qo'shnim uylanadi. Hech esimdan chiqmaydi, kelin kuyov Gushenkaga kirsa, kuyov bolani 35 ta o'ttaq ham kirib olgan hali nimaga? Gushenkaga. Xuddi kuyov bolaga ular bir qarashib oladi yonda. Bu behayolik, bu mümkün emas mı? Nechmada gapiryapsiz kuyov bolalar, u sizga va xotiningizga tayyorlangan uyga hech kim kirgizmang. Spanlingizni hech kim ko'rmasin. U behayolik, u ham bitta avrat, tushunish yaxshi tushuning. U siz ertaga xotiningiz bilan yotadigan, kiyinib yechinadigan joyda u uydan avrat hisob, uyingizni ichi ham avrat. U kamerachilar bo'lsa ham aytib qo'yaylik, bittaga shu kamerachilarni ham kirgizmanglar. Xafa bo'lmaysizlar? Xafa bo'lishmaydi. Qaytanga kamerachilarni o'zi aytgan menga. Jon qora aka, aytsangiz bo'lar ekan, biz xijolat bo'lamiz. Endi haligi spanliga kirib, kuyov bolani atirlarni sepayotganda, garib suyularni baylayotganda kirib olib bering deganda kuyov bola, yoshlar shuni havas qilyapti ekan. Hozir endi bilmayman, ko'paydim bu, kamaydim. Keyin u kamerachilar kirib, spanlidan syomkani boshlashadi. U mumkin emas, bu spanli ham avrat u ham. Ertaga ayolingiz bilan yechinib kiyinib o'sha yerda bir yashaydigan joyingizda u. U odam ikki qarasa xayoli buziladi. Boshqa begonaning ham xayoli buziladi. Mana bitta bid'at shu. Keyin mana kiyunaka tugagandan keyin bo'ldi, to'y tugandim shu bilan. Bo'ldi, o'rtog'ingizga javob berib olaver. Nima qiladi? Ha, ularni olib qolib, kechasi o'sha paytgacha olib qolishi nima kerak bu? Endi bu tavsiya endi. Qo'llariga ozgina pul berib, boylatib, choyxonada osh yeb boylatsangiz, xursand o'sha bilan ketishadi. O'zingiz qolib, har doimgi kuningiz, har kuni qana bo'lsa, shundan kun kelin kelgan bo'ladi. Go'shankaga demak kirgizib olishadi, bo'ldi shu bilan. Hayot davom etaveradi. Nimaga jo'natib oling deyapman? Desangiz, u jo'natmasangiz, kech payt duvol tepishadi ular. To'g'rimi tepasizlar? Kech payt duvol tepishar ekan. Keyin ertalab kelin kuyov eshik chiqirgan chiqadi-yu. Ahlatlar chachib ketishadi ekan kuyov bola. Qo'yinglar bunaqa beodoblik. Haligi nima deydi bu? Mo'min insonga yarashmagan ishda bu. Qoraga kelinglar. Keyin, mana kesinlar. Men kesinlar. O'shaning uchun kuyov bola o'rtog'ingizga jo'natib yuboring mana. Qo'llariga 200 ming bersangiz, bitta choyxonaga borib osh yeb bo'ldi. Do'stlar, rahmat. Shunchalik xizmat qildingiz, rahmat. Jo'natib yuboring. Agar bular qolsa kechpayt duo tepishadi. Qiychuv qilib, lekin bitta narsani aytib qo'yay mana. Bitta narsani aytib qo'yay. Kuyov bola ko'p to'yga boryapsizlar. Har kuni bitta video ham tashlab berdi. Kuyov bola kuyunakariga domlani olib keltirib, rosa bunaqangi qorakalarimizni olib keltirib, Qur'onlarni o'qittirib, masalalarni qildirib, duolarni qildirib, uyga borib, kuyojuralar bilan o'yinga tushyapti. Har kuni bitta videochi tashlab berdi. Qorakam kuyov bola o'rtada, ha, bitta nima bilan o'ynayapti, endi davra qilib olib, lezginga qolmadi, turkcha qolmadi, hamma muzga o'yinga tushib, ba'zim bo'lyapti. O'sha metdan chiqqandan keyin uyga borgan. Bitta videochi, hali yumaloq videoga Telegramdan olib, mana qoraga, bugun shu bolalarni kuyunakariga keldingizda siz deya. Ko'ryapsizmi? Mana qoraga, mana mashhur bolalarni kuyunakariga keldingiz bugun siz deya. Buna qilmanglar. Ma'ruza bo'ldimi? Bo'ldi. Shu duo, sano, bitta qancha duo bo'ladi, qancha zikr bo'ladi, qancha chiroyli gaplar bo'ladi. Endi uyga borgandan keyin shu hali Allohga ahdda bu berilgan ahd. Qur'on o'qib turib, uni orqasidan o'rtog'ingiz bilan o'yinga tushsangiz uyga borib olib, u nima degan? Qur'onga behurmatlik emasmi bu? Qur'onga ayoq qo'yish emasmi? Ahli ilmga ayoq qo'yish emasmi? Bu siz haqqingizga qilingan duolar qayerda qoladi? Bo'lyapti shu? Ha? Ko'ryapsizlarmi? Bo'lyapti shu. Ha, do'ringlar, tan olinglar, bo'lyapti.
nimadan kiyinakardan chiqib to'g'ri kuyov bolani uyga borib dumbira qasir aqib bo'lib ketyapti. O'shaning uchun kuyov bolalar rahmat desinda o'ttaviga rahmat. Masjidda men xizmat bo'lsa deb qullarga ish tursin bersiz, choyxonaga borib jinday o'sha bilan ovunib turishadi. Duvolingiz tepishmaydi, oyog'ingiz nimaga eshigingizdagi axlat tashlab ketishmaydi. Shu endi nikoh kechasidagi sunnatlar shu, nikoh kechasidagi bid'atlar ham shu.